fiq ahlining majlislari yaxshi vositadir yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillahi vasalotu vasalamalloh subhanava taolodan madad so'rab biz fiqh darsini boshlaymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam alloh taolo kimga yaxshilikni xohlasa uni dinda tushunchalik qilib qo'yadi alloh taolo hammamizni faqih tushunchalik kishilardan qilsin alloh taolo bizni yaratdi o'ziga ibodat qilishlik uchun ibodatni faqat allohga qilishlik va qanday qilishlik ikkita savol bor bu yerda ibodatni nima uchun qilamiz va qanday qilamiz nima uchun ibodat qilishlikni bizga aqida ilmi o'rgatadi va qanday ibodat qilishlikni bizga fiqh o'rgatadi demak biz aqidadan iymondan gapirganimizda ibodatni nima uchun kimga qilamiz buni o'rganamiz lekin fiqh ilmida qanday qilamiz o'sha narsani bu fiq ilmi nihoyat darajada katta bir ilm katta bir ollohni ne'mati bunda olloh va taolo o'zi bizga ko'p ko'p ustozlarni nasib qildi bularda masalan sahobalar keyin aimmalar kitoblar yozishdi bunda bizga Ta alloh taologa qanday ibodat qilishligimizni tushuntirdi keyin fiq bu hayotni hamma jabhalariga bog'liq bo'lgan narsa bo'ldi masalan ketabu tahorat ketabu sola ketabul haj ketabu zakot ketabul jinoyat ketabu nikoh ketabu taloq hamma ketab adabul masalan ketabu siyar hamma boblarda buni aloqador joyi bo'ldi madaniy masalalar bo'lsin ijtimoiy masalalar bo'lsin hamma masalalarda jinoyatlar bo'lsin hammasida masalan bir odam birovni narsasini sindirib qo'ydi nima qilish kerak namozini buzib qo'ydi nima qilish kerak hayz masalalari nikoh taloq masalalari juda ko'p har kuni muhtoj bo'layotgan narsamiz har kuni necha marta bu narsaga muhtoj bo'lamiz bir kuni bir kishi kelib turib imom shofiiydan bir yulduzlar haqida so'ragan ekan falon yulduz qachon chiqadi falon yulduz qanday bo'ladi deganda bilmadim degan ekan yulduzni keyin o'ylab turib to'xta sen tohratni bir odoblarini so'rasa oddiy narsalarni de bilmagan ekan hali sen shu haqda so'ramaysanmi mendan kuniga besh marta muhtoj bo'layotgan narsang yulduzga umringda muhtoj bo'lmagan narsangni so'rab yurasan o'zingga eng kerakli bo'lgan narsani so'ramaysanmi dedilar xuddi o'shanday biz har kuni muhtoj bo'layotgan narsa bu har kuni torat qilamiz har kuni namoz o'qiymiz ibodat qilamiz hajga borayotgan odamlar haj ilmini o'rganishlik kerak bo'ladi tijorat qilayotgan odamlar tijorat ilmini o'rganish kerak bo'ladi uylanmoqchi bo'lgan kishilar nikoh odoblarini bilishi kerak taloq odoblarini bilishi kerak tijoratda ribo nima ekanligini bo'lmasa harom narsaga kirib qoladi kishi kim bir narsani bilmasa o'sha bilmagan narsasi uni ertaga oyog'idan uradi o'sha uchun biz olloh taolodan madad so'rab bu darsimizni boshlaymiz bugun birinchi dars qilib e, fiqh ulamolari odatda ko'proq kitobu tahoratdan boshlashgan kitobu tahoratdan bu darslikda biz o'zimizga e, asl qilib shayximiz e, shayx şeyh vahid abdusalomni bidayatul mutafaqih kitobida bir qoidalar tarzida bir fiqh boblariga ajratib yozgan ekanlar shuni sharhlab shu asosda olib borishlikka harakat qilamiz E, bu kitob asosan unvonlardan iborat o'zi aslida e, qisqa qisqa qilib turib fiqdagi eng asosiy narsalarni bergan inshaalloh biz birinchi fiqga kirish qismi o'laroq buni shunaqa e, qilib turib tez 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 o'tib ketishga harakat qilamiz ko'p ham uni e, tafsilotlariga mazhablardagi xiloflarga rojih marjuh qilishliklarga ko'p kirmaymiz chunki birinchi boshlashlikda o'zi hikmat e, asosiy narsalar bilan tanishib chiqishlik shundan e, kitobu tahoratdan boshlaymiz e, musannif hafizaulloh aytadilar kitobu tahora tahorat kitobi deb boshladilarda nima uchun kitobi tahorat deb boshladilar chunki fuqarolarni odatlari tahoratdan boshlaydilar hamma narsani kitoblarini qaysi kitobni fiq kitoblarini oching kitobi tahoratdan boshlangan nega chunki inson uchun eng in katta vojib bo'lgan narsa namoz namozni birinchi o'rinda shartlaridan biri tahorat tahoratsiz namoz namoz bo'lmaydisizlarni bittalaring agar toorat ta sindirsa taorat qilmaguncha uni namozi namoz bo'lmaydi dedi rasululloh sollallohu alayhi vassallam shuning <türüz> uchun ham kitobi tahorat deb tahoratdan boshlandi tahorat nimadan qilinadi nima bilan qilinadi tahorat suv bilan bo'ladi iloji yo'q suv haqida gapirishlikdan boshlaymiz gapni shunda musannif hafizahulloh suvlar haqida gapirdilar aytdilarki suv uch xil bo'ladi men xohlardimki shu eshituvchilar qo'lida bir e, daftari qalami bo'lsada ozroq bo'lsa ham bir narsalarni yozsa esda qolishlik yaxshi bo'ladi chunki biz ilm eshitishlikdan maqsad o'rganishlik o'zi robbimizga ibodat qilishlik e, musalif rahimulloh aytdilarki suv nechi xil dedilar suv uch xil bo'ladi tohur va tohir va najis tohur va tohir va najis ya'ni arabchada bu tohur degan gap ko'pincha bu istilohlar bizga arab tilida kelganligi uchun ba'zi bir kalimalarni shunday o'zini masalan aytaveramiz uni keyin sharhlaganimizdan keyin tushunaveramiz nima ma'noda ekanligini tohur deganligi bu olloh subhanau Ta su, va taolo suvni yaratgan holatda shu olloh yaratganday suvlik tabiatida turibdi degani u suv bilan tohrat qilsa bo'ladi va najosatni ketkizsa bo'ladi u suv bilan tahorat qilsa va najosatni ketkizsa bo'ladigan yani bu yomg'ir suvlari dengiz suvlari daryo suvlari quduq suvlari qor do'l mana bu suvlar ko'rgan odam buni suv deydi ana yani o'sha suv nima deyiladi maun tohur deyiladi ya'ni suvlik tabiatida turibdi degani o'zi suvni tabiati uch xil bo'ladi birinchisi tabiati uchta birinchisi uni rangi keyin uni hidi keyin uni ta'mi mana shu uchta narsa suvlik tabiatida turgan bo'ladi uchta narsada ham turgan bo'lsa suvlik tabiatida turibdi degani agar shu uchta tabiatidan bittasiga agar najosat tushib turib o'zgartirsa masalan najosat tushib suvni uchta tabiatidan o'zgartirdi mana bu suv najas suv hisoblanadi agar suvni hidi o'zgarib ketsa najosat qo'shilib hidi o'zgarib ketsa yoki rangi o'zgarib ketsa yoki tami o'zgaradigan bo'lsa suv najas suv hisoblanadi demak o'z uz o'zidan biz hozir suvni ikkitasini o'tib o'ldik tohur bilan va najisni o'rtada tohir qoldi ya'ni tohur nima ekan tohur degani olloh yaratganday suv turibdi u suv bilan tahorat qilsa bo'ladigan suv degani tahorat qilsa bo'ladigan ya'ni u suv shundayki olloh yaratgan uchta tabiatidan uchalasidan birortasi ham u najosat aralashmagan najosat aralashib uni uchta tabiatdan bittasini ham ketkazmagan degani agarda najosat aralashib suvni uchta tabiatidan bittasini o'zgartirib qo'ysa u arab tilida maun najis ya'ni najosat suv hisoblanadi najosat suv hisoblanadi u bilan tohrat ham qilib bo'lmaydi u bilan najosatlarni yoki kiyimlarni boshqa narsalarni yuvib tozalab ham bo'lmaydi ho'p najosat suv aralashgan suv qanday bo'ladi buni e, keyinroqqa qoldiramizda e, tohir suv haqida oldin gapiraylik tohir suv degani suvga pok toza narsa aralashgan suvdan boshqa narsa aralashib turib uni suvlik tabiatidan chiqarib qo'ygan degani suvlik tabiatidan chiqarishlik uchun biz aytdikki suvni nechta tabiati bor dedik uchta tabiati mana shu uchta tabiatdan ikkitasini chiqarsa suvlik tabiatdan chiqib qoladi agar bittasini chiqarsa suvlik tabiatidan chiqmaydi agar najosat aralashib turib bittasidan chiqarsa suvlik tabiatidan chiqib qoladi ammo agar tohir toza narsa aralashib turib bitta sifatidan chiqarsa u suvlik tabiatidan chiqmaydi misol uchun suvga shakar soldik suvga shakar soldik shakar u suvni rangini o'zgartirmadida ta'mini o'zgartirdi ta'mi o'zgardi masalan ba'zi bir shakarga o'xshagan bir narsalar bor suvni ichiga sooz suv shirin bo'lib ketadi lekin like, rangi hidi ush turish turaveradi mana bu shirin suvga torat qilsa bo'ladi suvlik tabiatidan chiqqan yo'q degani agarda ikkita tabiatidan chiqarsa ikkita tabiatidan chiqarsa bu suvlik tabiatidan chiqqan bo'ladi masalan ikkita tabiatidan chiqqanligi misol uchun suvga choy soldik choy ham rangi chiqadi ham ta'mi chiqadi demak suvni ikkita tabiatidan chiqardi ham rangidan ham ta'midan demak u suvlik tabiatidan chiqdi choy bilan tohrat qilib bo'lmaydi degani choy bilan u tohir deyiladi lekin tohur deyilmaydi masalan sho'rvani suvi sho'rvani suvi rangi o'zgargan hidi o'zgargan taomi ham o'zgargan uchala tabiatdan ham chiqib ketgan yoki bo'lmasa masalan bir suvlarga daraxtlarni bargi tushib kuz paytlarida suv sarg'ayib qoladi o'sha sarg'ayib qolgan suv sarg'ayib qolgan suv agarda hidi o'zgarib qolgan bo'lsa suvlik tabiatdan chiqqan hisoblanadi agar hidi o'zgarmagan bo'lsa bitta tabiatdan chiqqan ya'ni rangi o'zgargan rangi o'zgargan suvga torat qilsa bo'laveradi ammo hidi ham o'zgargan bo'lsa unda tarat qilib bo'lmaydi tami o'zgarganligi masalan dengiz suvi sho'r suv sho'r ta'mi sho'r lekin hidi va uni rangi suvlik tabiatida turibdi demak bizga yana takror aytaman tohir toza narsa aralashib suvni uchta tabiatidan ikkitasidan chiqarsa suv suvlik tabiatidan chiqib ketadi bittasidan chiqarsa suvlik tabiatidan chiqmaydi tushundikmi shu gapni qachon tohir aralashsa agarda najosat aralashsa najosat aralashsa bitta sifatidan o'zgartirsa u suvlik tabiatidan chiqadi agar bitta sifatidan o'zgartirmasa rojihda u suvlik tabiatidan chiqarmaydi suvni bunda fuqarolar ko'pligi va kamligi bilan xiloflashgan e, e, bunda ikkita mazhab bor imom molik aytganki suvni ko'pini kamini ahamiyati yo'q bizni qiziqtirayotgan narsa suvni tabiati degan suv ko'p bo'ladimi kam bo'ladimi masalan bir paqir suv turibdi bir paqir suvga bir tomchi bavul masalan akram ak bir tomchi najosat tomib ketdi u suv najosat bo'ladimi toza hisoblanadimi bir tomchi bovul uni rangini ham o'zgartirmadi hidini ham o'zgartirmadi ta'mini ham o'zgartirmadi demak u suv tohur hisoblanadi tohur torat qilsa bo'ladi najosatlardan tozalansa bo'ladi ammo agarda agar, agar ko'proq suv najosat tomib turib uni rangini o'zgartirsa yoki hidi yomon hid kelib qolsa mana bu suv najas suv hisoblanadi demak bizni oldimizda hozir uchta suv o'rgandik birinchisi maun tohur bu qanaqa suv olloh taolo shunday osmondan tushirganday olloh yaratgan suv torat qilsa bo'ladigan va najosatni ketkizsa bo'ladigan ikkinchisi maun tohir unga suvga halol pok narsa aralashib turib suvdan boshqa narsa aralashib uni suvlik tabiatidan chiqarib qo'ygan masalan loy loy aralashdi suvni rangini o'zgartirib qo'ydi keyin uni boshqa nimanisini ham o'zgar umuman oqishligini ham nima qilsa loyga aylanib qoladi u loyqa suv bo'lsa suvlay turaveradi rangi boshqa bo'lsa lekin uni uni suyuqligini ham o'zgartirib yuborgandan keyin suvlik tabiatidan chiqarib qo'yadi ammo agar najosat suvga aralashsa suvni uchta işte tabiatidan bittasi o'zgarsa suv najas bo'ladi bu najas suv bilan torat qilib bo'lmaydi inshaalloh kelasi darsda yana bu Uh, darsimizni davomi bor uh, alloh taolodan so'raymizki bu darsimiz alloh taolo o'zi barakali qilsin bizga bilmagan narsalarimizni o'rgatsin bi ilaha